Xorij tajribasidan guvoh bo'lish mumkinki, yoshlarning maktabdanoq kasb-hunarga ega bo'lishi ularning bandligini ta'minlashda juda katta ahamiyatga ega. Bu tajriba ommalashgan mamlakatlardagi yoshlar o'rtasidagi ishsizlik darajasining pastligi ham bunga misol bo'la oladi. Shunday ekan, endi o'zbekistonlik o'quvchilar ham maktabning o'zida bir yo'la 64 xil kasbga o'rgatiladi. Dastlabki bosqichda bu tajribani joriy etish uchun har bir viloyatdan bittadan shahar va ikkitadan tuman tanlab olingan. Ulardagi 2000dan ortiq maktablarning sharoiti, pedagoglar malakasi, o'quvchilarning kasb-hunar va xorijiy tillarga qiziqishi o'rganilgan. Bu borada esa Andijon viloyatida o'ziga xos tajriba to'plangan. Bugun andijonlik yoshlar ham o'qimoqda, ham hunar o'rganyapti. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharhda hali maktabni tamomlab ulgurmay hunarga ega bo'lgan va xaroy yaxshigina oylik ham olayotgan o'quvchilar umuman yangi tizimning ahamiyati bilan tanishasiz. Andijonda har yili 30 mingdan ortiq bitiruvchi maktabni tamomlaydi. Ularning o'rtacha 30% talaba bo'ladi. Xo'sh, qolganlarning taqdirichi? Davlatimiz rahbari Andijon viloyatiga tashrifi davomida ayni masalani ham kun tartibiga qo'ygan edi. Shundan keyin andijonlik yoshlar yangi tizim asosida o'qitila boshladi. Ya'ni yarim kun ta'lim olishadi, kunning ikkinchi qismida hunar o'rganishadi. Yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha Andijon tajribasi aynan viloyat yoshlari hayotini qay darajada o'zgartirdi? Bugun natijalarni tahlil qilamiz. Dual ta'lim endi maktablarda. Bu Andijon tajribasi, ya'ni yoshlar o'qish bilan bir qatorda kasb-hunarni ham o'rganadi. Buning uchun maktablarning o'zida kichik korxonalar ishga tushirildi va minglab yoshlarning oilasiga daromad kira boshladi. Mana real natijalar. Muhimi, hunar o'rgangani uchun o'quvchilar haq to'lamaydi. Aksincha, maosh olib ishlaydilar. Tahlillarga ko'ra, 2022 yilda maktabni tamomlagan 30 ming andijonlik o'quvchining 20178 nafari yoki 66% kasb-hunarga o'rgatilib, bandligi ta'minlangan. Joriy o'quv yilida esa qariyb 17 ming nafar bitiruvchi o'z daromad manbayiga ega bo'ldi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan g'oya eng zo'r tashabbuslardan bittasi bo'ldi desam bo'ladi. Sababi 11 sinf bitiruvchilarimizni, maktab bolalarimizni maktab bitirayotganda kamida ikkita til va bitta kasb egasi bo'lish masalasi ilgari surildi. Chunki hayotda yo'lini topib ketishga oson bo'ladi. Xulosani berdi bizga. Ota-onalar bilan fikrlashdik. Ular ham xursand juda ham hurmatli prezidentimiz tashabbuslaridan. Sababi u ham xohlayapti bolasi nimadir hunar egasi bo'lib, birinchidan band, ikkinchidan oilasiga daromad olib kelyapti. O'zini ham qon to'yg'izyapti, hayotni ham tushunyapti-da. Hunarni o'rganib chiqsa, albatta jamiyatimiz o'zgaradi. Xo'sh, Andijon tajribasining o'ziga xos jihatlari nimada? Birinchi galda, viloyatdagi yirik ishlab chiqarish korxonalariga yaqin hududlardagi maktablar biriktirilgan. Misol uchun, Andijon shahridagi Dinar Group to'qimachilik korxonasida ayni paytda 4 ta maktabning 80 nafar bitiruvchisi kunning birinchi qismida darsga boradi, tushdan so'ng mehnat qiladi. Biz o'zimizni tengdoshlarimiz bilan aynan shu korxonada dual ta'lim tizimini olib boryapmiz. Juda ham xursandmiz. Imkoniyatlar juda ham qo'l keldi, chunki tushlikkacha o'qib, tushlikdan keyin ishlash imkoniyati bo'lmasdi. Hozir tushlikkacha o'qib, tushlikdan keyin ishlayapmiz. Eng yaxshi tomoni, biz bu yerda ham hunar o'rganyapmiz, ham o'qishimizni bitiryapmiz, ham oylik maoshlarini olyapmiz. Men misol uchun 1.5 million so'm oylik maoshini har oy o'z vaqtida olyapman. Bundan juda ham minnatdormiz. Sentyabr oyidan boshlab ham hunar o'rganib, ham ishlamoqdaman. Ajoyib bu yerda ishlash, ham maroqli, ham xursand bo'lasiz. Boshda ozgina qiyinchilik bo'ldi, endi bu yerga ko'nikkani, lekin hozir hech qanaqa qiyinchilik ko'rmayapmiz. Xuddi katta chevarlardagidek tikishni boshladik. Zo'r chiqyapti choklarimiz ham, modellarimiz ham. Hozirgi kunga kelib 8 milliongacha daromad oldim. Ota-onam bundan juda ham xursand. Birinchi maoshim olganimda juda ham xursand bo'ldi. Qo'limdagi ushbu poyabzal qaysidir korxonada emas, balki 18-chi maktabning bitiruvchi sinf o'quvchilari tomonidan aynan mana shu ustaxonada tayyorlangan. O'tgan yili tajriba sifatida tashkil etilgan kasb-xonada birinchi yilida 30 nafar, joriy yilda esa 22 nafar yoshlar aynan kasb-hunarga o'rgatildi va e'tiborli tomoni ular tomonidan tayyorlanayotgan mana shunday mahsulotlarga bozorda talab yuqori va o'rtacha bahosi 100 ming so'mdan sotuvga chiqariladi. Bir kunda 80 ta tayyor mahsulot aynan mana shu ustaxonadan bozor sari yo'naltiriladi. Men 18-chi maktabning 11-chi B sinf o'quvchisiman.
Bu sayfamda iş yürütkeniye bir yıl böyle yaptı. Bu yerde biz kasıpçılığının yönelişini örgen yapıyoruz. Geleceği de özüm tenindaşlarım bile meşe işte yürütmekçime. Bu yerde bizi ustazlar biriktirilgen. Baştaki kendimizde biz işinmeni bilmerdik. Eşi ustazlar bizi meşe üniversitelerini işler çıkarışı örgüt yaptı. Hazır demeyi meşe sayfı işleyemem. Meşrekte mi poyuz alıp çıkaramam. Bir günde 15'te 20'te iştik alayımam. Bir ayda 1 milyon 200 milyon devam ettim ben. E'tiborlisi yıl davomida kasıpçılık sır asrorlarını puxta egallab, usta derecesige yetkenler ham bor. O'tgan yili 67 nafar o'quvchilarim kasıpçılık, qolganlari tikuvchilik, milliy hunarmandchilik turlarini egallab, maktabni tamomladilar. Bu yilgi 129 nafar bitiruvchilarimdan 87 nafari hozirda turli hunarlarni egallab, oilaviy byudjetiga daromad keltirmoqdalar. Maktab davridayoq oilasiga foyda keltirayotganligidan maktab jamoamiz, ularning ota-onalari ham behad mamnun. Farzandim shu maktabning bitiruvchi sinf o'quvchisi. O'qish bilan birgalikda shu maktabda tashkil qilingan kasbchilik ustaxonasida ish yurityapti. Oilamizga ham daromad keltiryapti. Bu butun oila a'zolarimizni ham dadasini ham quvontiryapti. 11 sinfni bitirib, yana hunarli bo'lib, xudo xolisa ikkita tilni ham o'rganyapti. Bizni bu juda ham quvontiradi. Bu tajriba bizning farzandlarimizning kelajagi uchun ham juda ham yaxshi tashabbus bo'ldi. Ular oliy ta'limga kira olmagan taqdirda ham o'zini ishiga ega. Shahrixon o'quvchilarni hunarga o'rgatish bo'yicha yetakchi tumanlarda. Sababi bu borada yetarli imkoniyat mavjud. Hududda 200 dan ziyod usta hunarmand faoliyat olib boradi. Mahallalar ixtisoslashuvidan kelib chiqib, ana shu hunar egalari maktablarga biriktirilgan. Andijonlik mahallasidagi Dopudos Yorqinoy To'ychiyeva hozirda 3-chi maktabning 12 nafar bitiruvchi sinf qizlariga hunar sir asrorlarini o'rgatmoqda. Men bu hunarga yoshligimdan qiziqqanman va maktabimizda usta shogird yo'nalishi bo'yicha biriktirish tashabbusi ilgari surildi va men shu hunarni tanladim. Mahallamizdagi doppidozga shogirdga tushdi va bir yil ichida doppini sir asvorlarini o'rgandim. Hozirda doppini qo'shish, tepchish, pil turish boshdan oxirgacha hammasini o'zim qila olaman. Bu joyda men ham hunar o'rganib, ham oylik olyapman. Haftasiga o'zim 3 ta doppini tayyorlayman va o'rtacha miqdori 200 ming bo'lsa, bir oyda 2.5 million topolaman. Endi o'zingiz hisoblang. 200 nafar hunarmand 10-12 nafar yoshni shogirdlikka olsa, 3600 nafar bitiruvchining kamida 80% ishga jalb etiladi degani. 2021-2022 o'quv yilida tumanimizda jami 3644 nafar o'quvchilar maktabni tamomlab, bulardan 92.3% hozirgi kunda bandligi ta'minlandi. Asosan oliy ta'limga yo'naltirilgan o'quvchilarimiz soni 843 nafarni tashkil etgan bo'lsa, qolgan o'quvchilarimiz hammalari turli kasb, hunar egalari bo'lishdi. Bulardan 794 nafari hozirda o'zini band qilib, turli hunarlar bilan shug'ullanishyapti. Bular ya'ni kasbchilik, pichoqchilik, tikuvchilik, zardo'zlik, doppidozlik va shunga o'xshash bir talay hunarlarni egallashgan. Turizm va sanoat o'chog'i bo'lgan Xo'jaobod tumanida esa ixtisoslashuvdan kelib chiqib, turistlarga xizmat ko'rsatish yo'nalishida mutaxassislarni maktabdanoq shakllantirish, shuningdek bitiruvchilarni tikuv trikotaj korxonalariga biriktirish orqali bandligi ta'minlanyapti. Bilgi 1071 bitiruvchimdan 931 hunar o'rganishga tayyorman degan bitta tumanda hammasini bir xil kasb hunarga emas, o'zlarini qiziqishdan, mahallani spetsifikasidan kelib chiqib hunarni maktabga joylashtirish. Ya'ni aytaylik Xo'jaobod tumani bugun drayveri tekstil bo'lsa, lekin ba'zi bir mahallalar bor turizmga ixtisoslashgan. Mehmonxona ko'p, xizmat ko'rsatish servis ko'p. Maktabni o'zida aytaylik mehmonlarni qanday kutib olish, xizmatni qanday ko'rsatish, bularni o'rganib chiqarsak, bu ham bitta kasb. Bu birinchi yo'nalish bo'lsa, ikkinchi yo'nalish shuncha qurilish bo'lyapti, ko'p qavatli uylar qurilyapti. Bularga albatta juda ham ishchi kuchi ehtiyoj katta. Xo'jaobod tumanida juda ko'p tadbirkorlar bor. Mana shu tadbirkorlarni o'ziga ham tashabbus chiqyapti ko'pchiligida hozir bu yangilikni eshitgandan keyin maktablarni hududidan yengil konstruksiyali tikuv sexi qilib ham ishlatadi, ham bolalarimizni o'qitib, ham kerak bo'lsa oylik ham beradi. Bu hali hammasi emas. Xorijiy tillarni o'rganib, masofadan xizmat ko'rsatuvchi korxonalarda ishlab, yaxshigina daromad topayotgan o'quvchilar ham talaygina.
Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, 11 sınıf hayot yili bo'ladi. Çünkü mana shu 11 sınıf tamamlayotgan o'quvchilarimiz maktabda ta'lim olish bilan birgalikda qo'shimcha hunar yoki ikkita tilni o'rganib borsa, demak 2-3 yil ichida jamiyatimiz o'zgaradi. Çünkü yoshlarimiz ham til o'rganib, ham hunar egallab jamiyatga kirib kelsa, demak mehnat bozorida ular o'z o'rniga ega bo'ladilar. Bitiruvchilarimizni katta hayot yo'liga munosib yetishib chiqishlari uchun biz bor imkoniyatlarimizni ishga solamiz. Bir so'z bilan aytganda, prezidentimizning bitiruvchilar maktab ostonasidan ham xorijiy til, ham qo'shimcha hunar egallab chiqsin degan tashabbusi yoshlar uchun katta imkoniyatlar eshigini ochishini Andijon tajribasida ham ko'rish mumkin. Ishonamizki, hududlardagi mas'ullar ishni to'g'ri tashkil qila olsa, boshqa joylarda ham ushbu tizimning natijadorligi Andijon tajribasidan kam bo'lmaydi.